Xo'p, obunachilar Spark chiqib qoldi egalaridan. Avtomat korobka 2018-yil ishlab chiqarilgani. Ko'rizlachi avtomobil unchalik tayyorlanmagan, bozorga egalaridan o'zi minib kelishgan ekan. 119907 km. Korobkasi avtomat. Mana sassenasi. Chexollari qilingan. Chiroyli bor. 7 dekovriga bor oyoq tagida. Mana merkasi 2018. Kraskasi qanday aka? Kraska. Kraska 10 metrlarga bor chayqa. Udari yo'q lekin. Udari yo'q. Ana shu kapotida bor. Ha, bunday ketnachada. Bitta shu yerdan. Bitta mana shu shunday qo'yingan. Qolgan joyi radnoy. Bitta mana shu yerda kraska bor. Bu tarafida yo'qmi? Farasi nimagadir sarayib qolgan ekan, boshqacha. Farasi olmashgan, nimagadir quyosh urdimi, sport urdimi. Ha, beraman. Xo'p, metandami? Propan. Propanda 4-chi paketda, o, ana. Bitta mana shu. Eshikda yo'q, bu yerda bor. Eshikda yo'q, ha? Yo'q. Faqat ana shu do'zda bo'ladi. Deyarli toza ekan. Deyarli ikkita joyida peton bor. Ish bo'lyapsa, aka. Mana bu joyida. To'g'risiga bor. 9000 so'm. O'tib berasizmi? Ha, o'tilayotgan joy bor. So'mga qanchaga berasiz? So'mga 108 bo'lsa naqd beraman. 108. 108 demaymiz, dengda. Ha. 110 ham demaymiz. 110 ham demaysiz. 109 ham demaymiz. 108 ga xalq mazax qilsin deydi. Xalq mazax qilsin deydi. 100 ga mazax qilsin aka. Ha? 100 ga mazax qilsin. Yo, 100 ga kam bo'ladi. Kam bo'ladi. Mayli bir. Ayriga uch qo'ysin, baraka bo'lsin. 103 man. Ha. 103 ham demay final bo'ladi. Yo, yo, yo. Davar bo'lsin, tekis bo'ladi aka. Tekis bo'lsin. Tekisga juda o'zi sizni o'zga shuncha tushib oldim. 108 sizni o'zga 5 o'tib oldim. Bir qo'l siltagan. Bo'ldi, yana bitta siltayman, yana uch o'tasiz. Yo, yo, yo. Ha, aka bo'ldi. Telefon nomeringizni ayting. 88. 88lik. 925. 925. 0288. 0288. Gaplashamiz. Qadirdonlar, radnoylar. Aka, ukalar, opa-singillar, bugun nasib bo'lsa 23-iyun sanasida Spark va Matiz narxlaridan bir qator tanishtiraman. Barchangizga vangalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan kanal admini Humoyil. Bugungi video roliklarimiz Matiz va Spark qatorlaridan bir qator tanishtiraman. Videoni o'tkazmay tomosha qilsangizlar, nasib bo'lsa 5 million, 10 million umuman olganda variantga chiqib ketadigan avtomobillar bugun tanishtiramiz. Qani videoga marhamat. Xo'p, birinchisidan ko'rsataman, Spark avtomobili. Pol nasjid qilingan, kraskasi. Kraska asjid bo'lgan, tomdan past sepilgan. Yili. Yili 2014. 14. Holati yaxshi, chexol poylik qilingan, turbaloni yangi, metani bor, konditsionerlar ishlaydi. Qo'lida masalan variantga bo'lgan holati, qo'lida 20-25 million pul bo'lsa, qolganini bank qilib beramiz. 20-25 million yetadi. Atrofida yetadi. Konditsionerlargacha ishlaydi. Yaxshi. Motorlari zo'r, udari yo'q mashinada. Bu sarig'dan qaytmaganmi? Ha? Sarig'dan qaytmaganmi? Yo'q, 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 unaqa narsa bo'lmagan. Polni tushlari chexol poylik, kataloglar alkantara qilingan. Alkantara rostanami? Chexollari mushni. Metani bor. Metani bor. Narxchi puli. Narxi 35 million kami bor. Kelishamiz yana. Inshaalloh. Bo'lish qancha ketadi? Bo'lishi. Oxirgi narximi? Ha. 32 million bo'lsa beraman. Yana ham kelishasiz. Yo'q, oxirgi summasi. Mashinaning holati yaxshi, deyap. Suyagi butun. 88lik. 88. 367. 367. 78 87. 78 87. Aka 5 ton baraka. Baravar 55. Hop, to'g'ri kelmaydi. Hop, ketsin brat. Yo'q, 55. Mazasini obunachilarimiz. 60 million bersa beraman, undan pastga to'g'ri kelmaydi. Aka 55 zo'r narx qo'yadi. Yo'q, yo'q, bera olmayman. To'g'ri kelsa bering. Uzamiz. Yo'q, yo'q. Iloji yo'q, lekin to'g'ri tushuning. Mayli, xo'p. Xo'p, obunachilar, bitta Mia 5 ni variant bozorda
Elektromotosikl. Elektromuravey. Tirikchilikka, dehqonchilik manfaatda emas. Mamy joy dariga. Magnitofon, kolonka, telefon qo'yadigan pastga stakanlik. Hammasi bor. Buni yili bo'lmaydi. Yili 2006. 2016. 16. 16. Navorotlari bor, metan gaz quysa ham bo'ladi. Elektromobil. 5 million deymiz, kami bor. 5 million? Deymiz, kami bor. Kelishamiz. Kelishamiz. Aha. Nech pulga berasiz? Naq 3 million bersa beraman. Bo'ladimi? Ha. Hay, telefon nomerini ayting. 93lik 93 881 881 0770 0270 0770 0770 Rostan naqa? Rostan 3 million bo'lsa beraman. Birodar 3 millionga berasizmi? Ha, beraman. Berasizmi? Beraman. Manzil. Beraman. Obilgay, bo'ldi. Hoy. Harmana Obilgay.